Aziz hamkorlar, sizning pochtangiz hozir Yemu pochtada qayerga kelib qolganini bilishinglar uchun mana Telegramga kirasizlar. Bunda o'zingizlar uchun Yemu pochta botini ochib olishingiz kerak. Mana ochdik, startni bosdik. Mana bunda chiqadi o'zbek tili yo rus tili. Men aslan rus tilini tanladim. Va mana bu yerda tracking deb yozilgani bor. O'ng tarafda o'shani bosaman. Открыть chiqadi. Открытьni bosib olaman. Bu yerda buyurtma raqami deyilyapti. Men buyurtma raqamini yozib olgan edim. O'shani hozir kiritamiz. 1 3 4 3 9 4 9 5. Mana topishni bosamiz. Mana chiqyapti. Mana bu zakazimizni hozir so'rashyotdi. O'shanga video qildim. Hozir mana zakazimiz reja bo'yicha 31 oktyabrda yetkazilishi kerak ekan. Kuryeri mana ismini, familiyasi, telefon raqamlari ham bor. Mana Namanganda Lola degan insonga borish kerak ekan mana shu zakazimiz. Mana shunday qilib siz hozir mana bugun vidi na kuryer dostavka mana bugun 1 noyabrda bu mahsulotimiz egasiga yetib borishi ko'rsatilyapti. Xuddi shunday qilib siz ham o'zingiz zakazingizni tekshirib turishingiz mumkin bo'ladi.